assalomu alaykum kunning eng muhim yangiliklari va ularning tafsilotlari bilan namangan yoshlar media markazining asosiy xabarlar dasturi efirda demak bugungi dasturlarimizda afsonalar vodiysida kulgu va konsert bayrami bo'lib o'tdi yosh kitobxon respublika tanlovining namangan viloyati bosqichiga start berildi bugun yoshlar media markazida nosir abbos ishtirokida mahorat darsi bo'lib o'tdi siz telefonsiz qancha yashay olasiz ajoyib savolga ajoyib javoblar namanganda ramkasiga sig'may qolganlarga qonuniy chora ko'rildi endi shular haqida batafsil. mening telekanali va afsonalar vodiysi hamkorligi ostida namangan viloyatida guv va qo'shiq bayrami o'tkazilmoqda tomoshabinlarning kayfiyati a'lo darajadaligini ularning yuzidagi tabassumdan bilib olsak bo'ladi taassurotlar qanday ekanligi bilan tanishib ko'ramiz qani ketdik assalomu alaykum qayerdan tashrif buyurdingiz chendan namangandan taassurotlar qanaqa zo'r yaxshi kayfiyat yaxshimi ma? madaniy hordiq olyapmizyaxshi ruhan mazza qilib taom yaxshi rahmatassalomu alaykum qayerdan tashrif buyurdingiz chortov'dan kayfiyatlar qanaqa alo alo tadbir yoqyaptimi yoqyapti zo'r assalomu alaykum qayrm samarqanddan taklif qildik mana shuni atayin tomosha keldik ajoyib o'tyapti kayfiyatlar qanaqa kayfiyatlar a'lo yoqyaptimi judayam yaxshi kayfiyat tilaymiz muhiddinjon ham juda topqir bolada bitta gap eshta yuguri biz soriga keladi markaziy studiyami deb ama rosa xursand bo'ldim manasidi xursan bo'ldi mani gaplaringiz rosa qalpoq da. afa bo'lsa mayli aka shinavandalar mazza qiladi bular xafa bo'lishi qolmasin sho'rdanay bo'lmasa bo'ldi namangan viloyatida o'tkazilayotgan kulgi va qo'shiq bayramida yurtimizning taniqli san'atkorlari va qiziqchilari ham ishtirok etishdiatrofida o'tirganlar to'rtta kamera menga qarab bitta yetadi mham olib turinglarkeyin hech kim kulmayaptiku deb oladi bojalar guruhi keladi yor yor yoroney janozalar bo'lsin nim muborey noddiy moddiy tobutlarda yo tishlaringdan o'r deylik assalomu alaykum qayerdan tashrif buyurdingiz namangandan namangandan kayfiyatlar qanaqa yaxshi bayram yoqyaptimi yaxi a'lo kayfiyat tilaymiz rahmat assalomu alaykum qayerdan tashrif buyurdingiz yaxshi zo'r hammasi qayerdan tashrif buyurdingiz biz namangan norin tumanidan kayfiyatlar qanaqa yaxshi zo'r ra yoqyapti rahmat singlim sizni onam desam maylimi kimlarga moid rasulovni ko'rgani keldi otayin muxlis konsertiga ham bilet oldim yigirma oltinchi kunga xudo xohlasa yaxshi boramiz rahmat kosonsoydan keldik atayindan menig yurtimdan berish xurshid rasulov uchun keldik yoqyaptimi alhamdudillah rahmat shuni tashkil qilganlarga rahmat qizimxon tan joninglar sog' bo'lsin yana doimo bo'lib tursin uzoql yoshligimga qaytgim keladi sizga bir gap aytgim kelar qursin ko'nglimning ko'chasi demang yoshligimga qaytgim keladi katta rahmat kimi muxlissiz ko'proq xurshid rasulov tadbir yoqyaptimi bitta qo'shiqlarni aytib berasizmi yo tadbir yoqyaptimi yoqyapti kiga ko'proq muxlissiz usmonov desam maylimi yoshlar o'rtasida kitob o'qish madaniyatini shakllantirish ularda kitobga ki bo'lgan qiziqishni oshirishda muhim ahamiyat kasb etayotgan yosh kitobxon respublika ko'rik tanlovining namangan viloyati bosqichi 10-14 yosh toifasidagi bellashuv bugun davlatobod tumanidagi yangi qadr rostlagan kutubxonada start oldi shartlarni bajarayotganini xuddi o'zingiz bajarganday bo'lyaptimi ha hayajon o'zim mana shu nimadeyi savolga javob bera olarmikin uyda ham birgalikda tayyorlanganmiz ota ona oilaviy tayyorlanganmizda bu shartlarni bajarish uchun oilada ham uyda ham otasi onasi bobo buvilari kitoblar <laughs> o'qib turishadimi qizingiz bilan birgalikda albatta birinchi o'rinda dadamiz <laughs> kitoblar ro'yxatini qo'yib mana bugun man mana bu kitob o'qidim qizim siz qaysi kitob o'qidingiz o'g'lim siz qaysi kitob o'qidingiz oyisi sizchi qaysi kitob o'qidingiz har kuni uyda mavzularimiz shu dasturxon atrofida gaplashamiz suhbatlashamiz asarlar haqida qahramonlar haqida bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yili osiyoda bitta bo'lgan olimpiya shon shuhrati muzeyi tashkil topgan bir ming to'qqiz yuz to'qson yettinchi yili bir ming to'qqiz yuz to'qson ikichi xotim dilhodid sulaymonov muzeyi tashkil topgan bugun viloyatimizda yoshlar ishlari agentligi yoshlar ittifoqi hamkorligida o'tkazilayotgan yosh kitobxon respublika tanlovining viloyat bosqichini o'tkazyapmiz ekspert sifatida ishtirok etyapman har yili mazkur tanlovda ishtirok etarkanman yildan yilga o'quvchilarimizni saviyasi badiiy mutolaaga bo'lgan qiziqishi dunyo qarashi ma'naviy olami badiiy olami kengayayotganini guvohi bo'lyapmiz murosasozlik ham murosasizlik ham ketyapti hozir bu yerda garchi o'n o'n to'rt yosh doirasida o'tkazilayotgan bo'lsada kichik yoshdagi kitobxorlarimizni ayrimlarini salohiyati ko'zlarimizni quvonatadi ko'nglimizni to'ldiradi oldin ham bilgan bo'lsamda qiziqarli geografiyada chuqurroq o'rgandim desam adashmayman assalomu alaykum kayfiyatlarim unchalik zo'r emas chunki to'laqonli javob bera olmadim hayajon hali ham menda bor hayajon juda kuchli hayajonlanganimda hatto yodlagan she'rlarim ham esimga kelmadi menga hozir o'zbekiston tog'lari mavzusi tushdi uni qisman yoritib bera olmadim lekin shunday bo'lsa-da, qisman qoniqdim desam adashmayman tog'lar she'riyatda she'riyatda nimaning g'amcsi sifatida uchraydi kimlar she'rlarida she'riyati deyik boshqa nasrga kirmaydi assalomu alaykum barchaga xayrli tong ertalabdan hammangizga ya yaxshi kayfiyat tilayman va bugun ertalabdan biz yurtdoshlarimizga qiziqarli savollar bilan yuzlanamiz birinchi savolimiz telefonsiz qancha muddat yura olasiz bu savolga yurtdoshlarimiz qanday javob berishadi uni biz ulardan so'raymiz assalomu alaykum bir marta vaqtingizni olaman sizga bitta savol bilan yuzlanmoqchi edim telefonsiz qancha muddat yura olasiz umuman Yura olmaysiz. demak hayotingizda telefon juda ham katta ahamiyatga ega

bitta savolim bor edi telefonsiz qancha muddat yura olasiz telefonsiz qancha muddat yuraolmaan ikki oy uch oy yuraveraman rostdan ha rahmat javob uchun salomat bo'ling assalomu alaykum xayrli tong aka kayfiyatlar qalay yaxshi yaxshi sizga bitta savolim boredi telefonsiz qancha muddat yura olasiz cheksiz telefon a demak yura olasiz qancha bo'lsa ham rahmat javob uchun salomat bo'ling yurtdoshlarimizdan qiziqarli javoblarni oldik siz telefonsiz qancha muddat yura olasiz tarmoqlarda namangan viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbari va yo'l patrul xizmati inspektorlariga nisbatan asossiz ma'lumotlarga tayanilgan axborotlar ah, tarqalmoqda soxta axborotchilarning ah, fikricha yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'i kabinetdan tashqariga chiqmas inspektorlar esa choyxonadan beri kelmas ekan ayrim blogerlarning bunday asossiz fikrlarga kelishiga va internet foydalanuvchilarining keng muhokamasiga sabab bo'lgan video tasvir yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilganda aslida bu holat xo namangan viloyati hududida emas balki bosha boshqa viloyatda sodir bo'lgani ma'lum bo'ldi bu video o'sha chiqqan olti oy bo'lgan bu toshkent shahar samarqand yo'lida o'sha kechda bo'lgan video bu bu namano shaharda bbo'lgan video emas bu ijtimoiy tarmoqlarda osha video chiqibdi hozirda qayeda transport vositangiz o'zingizga tegishli bo'lgan и yoningizdagi sherigizniki kim edi bu ham namanganlik bir haydovchimidi o u toshkentlik bo'ladi mani o'zim o'sha yerda moshinam o'sha toshkentda klas servis degan ustaxona bor o'sha yerda qolgan 3 oydan o'sha klass servis ustaxonasidabnima sabab o'sha o'sha da o'sha buzilaq hisobiga o'sha mashina motor buzilaq hisobiga o'sha yerda qolgan 3 oy bo'lgan o'sha yerda yutibdi moshina o'sha yerda toshkent viloyati ichkiich joyida po yo'nalgankim hech narsakim hech narsa qilmagan uzr kechirsiz bu hol qayta takrorlanmaydi blogerlar ta'biri bilan aytganda shoxi o'sib qolgan odamlar hayotini bir tiginga olmaydigan va ramkasiga sig'may qolgan poygachilarga nisbatan qonunda belgilangan choralar ko'rildi hurmatli haydovchilar boshqa harakat ishtirokchilari va aholining tinchini buzib qo'pol ravishda yuqoridagi kabi qoidabuzarliklarni sodir etib ushbu yigitlar kabi attang qilib qolmang shu o'rinda ayrim blogerlarga holat yuzasidan to'la ma'lumotga ega bo'lmasdan turib internet foydalanuvchilarga davlat idorasi vakillari va ularning faoliyatini qadrsizlantiruvchi noto'g'ri axborotlar tarqatmasliklarini talab qilamiz zero ular kabinetda o'tirib asossiz ayblovlar bilan axborot tarqatayotgan vaqtda yo'l patrul xizmati inspektorlari kecha kechayu kunduz harakat xavfsizligini ta'minlash bilan band bizda hozircha shular asosiy xabarlar dasturini kuzatishda davom eting xayr salomat bo'ling